Fu, jirkanchli transmi bu? Peshonamdan oqib terlar, qadrim bo'ldi meni yerlar. Xizmat qilib hech tolmayman, qilmayman deb aytolmayman. Internetga chiqib qolsam, bilib bilmay axlat olsam, olasara kim bo'ldi bu? Fu, jirkanchli transmi bu? Komment kelar menga tinmay, onam, otam, erim qolmay. Sizga nima? Sizga nima? Nima qildim? Cho'ntagingizga qo'l soldimmi? Yo uyingizdan qo'y oldimmi? Yo internet siznikimi? Faqat xizmat biznikimi? Yoki chetga tortib o'zim mo'ltaytirib qora ko'zim, hujjat taxlab nafaqaga yo davlatdan pul so'raymi? Ketmon tashlab yo yelkamga dala tomon yuguraymi? Manga nima? Manga nima? Erim boqsin. Kecha kunduz musofirda ishlaydimi? Sovuq choyu qotgan nonni tishlaydimi? Manga nima? Nashidasin yoqib olib yoki uyda massa qilib o'ldiraymi? Qishloqi deb kulasiz. A siz shaharlik. Siz bilasiz, siz zo'rsizda, oliy nasab. Bu dunyoda siz qolasiz. Ha, mayli. Sog' bo'linglar. Omon bo'ling, boy bo'linglar. Yangilarni ezib, bosib, yolg'on dunyo tamom bo'linglar.